Salom do'stlar, bugun biza anu videoda o'ldiramiz. Picha ikkinchi qismi ham chiqar. Hozir bir mana bo'lib chiqdik. Endi nima qilamiz? Albatta, men nima qilishni bilmayman. Lekin 100 mingtaga oz qolganmiz. Iltimos, o'ldiring. O'lib ketsam menda ayb emas, aytib qo'yay. Chaq, o'l, o'lmam. O'lma. Yo'q, ey. Like bosganlarga o'ziga obuna bo'laman. Kechasi bir minutga. Alo, man o'ldi. Voy, qilmam qol, kechasi hozir bir minut kuting. Bo'ldi. Boshladik. Push, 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 push. Va, tu. Ah. Seni o'ldi. A, o'lib ketmasam bo'ldi, iltimos, iltimos. O'lib qoldim. 20 paydo bo'laman. Ketdim. Lekin u menga tegmasi mumkin. Lekin ko'pgina shamollashdimu, shart emas. Mana olaychi. Pu. Tinchgina narsamni olay, kum deya. Oldim, yaxshi, yaxshi. Endi nimadir kiyimimni kiyib olaman. Bo'ldi, kiyimimizni kiyamiz, yaxshi kiyib oldik. Bo'lkamiz, chekka gap qo'yamiz. Come on, turibdi-da, come on. Come on shart emas demoqchi edim. Narsam qani? Yaxshi, endi maza qilamiz, chiqamiz, keyin tinchgina manaqa pichoq, o pichog'im. Kechasi kuchayib boraman. Ketdik endi. Nima qilasiz? Anuvda o'ldiramiz, anu temir odam. U a a a sendan joyi yo'q. Ey golim, sendan joyi yo'q. Yo'q, men chek. U a. Va yana o'lib qoldim. Uf, charchab ketdim. Tinchgina nima qilishni bilmam. Dagin shunchaki narsamni olaman, dagin kuchayinib yuraman. Oq kiydik bitta. Lekin qanday olaman ichi bo'ldi. Endi yaxshi. Kechasi. Lekin uzr. Давай boshladik yana o'ynashni. Endi nima deysiz? Chekkaga olib qo'y. Komanda ol. O'ldiramiz, nima qilib tashladi. Ikkaman bo'ldim. Bo'ldi. Endi qotib turamiz. Yaxshi. Endi yugur, men kuchliman. U ha ha. Men undan ham kuchliman. Golim o'ldirish payti keldi. Sen golim eng jonga tegding. Men hozir bittasini qilay. Ha, bo'ldi. Yo'q, bo'ldi, shart emas. Yo'qoling. U ha ha, ketdik. Endi biza manudi o'ldiramiz deganda golim. Men seni sevaman lekin. Na g'och o'ldirishingga majburman. Hozir o'ldim. Ma. Endi ana bittada o'ldimi chibiyapman. Hozir o'ldirishga harakat qilay. U chekkacha ochiq o'ldirsa lekin pichoqda pichoq, pichoq. Bir minut ana bo'ldi, kutamiz. Lekin birinchi marta ko'rishim bu zetil jonga tegdi. Voy endi seni o'ldiraman. Qol. Nega kirib ketdim yo? Ma. Ha ha ha. Men seni yomon ko'raman. Obunachilar, like bosing. Albatta, like bosishni unutmang. Choping o'yinga, давай. I ha ha. Endi men hayot deganda och qoldim. Endi chalamizdan keyin yo'qolamiz, давай. Bu yerda chiqalaychi, sandiq. Sandiq. Nima bu, nonmi shu? Men tushunmadim-da. Non kerak bo'ladi-da. Ay, ovqat nima bor-ku? Ha, bo'ldi, bo'ldi endi. Hozir ikkitadan tugaydi deb o'ylayman. Sig'ach. Tugamaydimi? Hozir qo'ying. Ana tugadi-ku. Lekin bitta ketamiz. Kechasi qamal du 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 Qoladi. Chiqamiz. Nima bo'ldi? Ha, men qilib bo'lmaykan. Yaxshi. Endi men sandiqda ichida hech bir yopib qo'yaman. Yo'q. To'sqatdan. Chiqamiz, bo'lmasa bo'lyapti. Yo'q, yo'qol, давай, men chepayapman, chepayapman. Qo'rqib ketibman, Allohsku. Lekin kiyinadimda o'zimda. Hechgina chempion. Hu, yazib, ha. Lekin kun kerak bo'lar-ku vertolyot uchun. Esimdan ham chiqarib qolibman. Kerak emas-ku, mayli, kerak bo'lib qolay. Tugadimi? Tugadimi? Tugaganda Zetel jonim. Men seni sevaman deb aldadim. Man. To'xtang, to'xtang. To'xtang, obunachim. Nima sotsam? Hechgina seni qamab qo'yaman, yiqib kelganimdan keyin ko'rsam. To'xta, to'xta. Sen qochmaysan. Masadan qochaman obunachi. Qochmaydi, kalla botdi menda. Mana yopib qo'ysak bo'ldi. Yechib qo'yamiz. Bo'ldi. Yatta kiysa desa bo'la. Iya. Men kallamga kelmabdi-ku. To'g'risi aytsam, kasal qoldim kechasi. Bugun uxlab turdim yaxshi. Bu zetil nima? Nima? 64 ta zummat yig'ib oldim. O'zim ani sen yo'q baytiraying, men yig'ib oldim. Yaxshimi? Yaxshi? Like bosishni unutmang, aytib qo'yay. Nimaga men gapim borda? Nimaga haligacha like bosganlaring yo'q? Man Qusakam aytyapti. Hay bo'ldi, ikkinchi qismi chiqishi uchun like bosing albatta. Men o'ldi boyak. Shu uchun like bosing edi. Like ko'proq like bosing. 100 mingtaga oz qoldik. Bo'pti bo'lmasa. Ha, bola, ikkinchi qismini ko'rsaying. Obuna bo'lgan nima deyishdi bilasizmi? Bo'ldi, kechdik. Obuna bo'lishni o'rnatmang. Lakam, boshingay. Mosh yetil yoqmayapti. Bo'pti.